अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع إن ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين Allah Ta'ala Ramazan rozalarının farz ekinligini aytganda shu bilan birgalikda bu sanoqli kunlardir deb ham marhamat qilgan. Ramazon boshlanganda ko'pchiligimiz bu issiq va uzun kunlarda Ramazon oyi qanday o'tadi va juda ham qiyinchilikka tushamiz deb o'ylagan bo'lsa kerak. Biroq bu sanoqli kunlar deb Alloh taolo marhamat qilganidek bu kunlar ham o'tib ketdi. Bugun 25-roza ko'p kishilar bu kunlar qanday o'tib ketdi sezilmay ham qoldi deya menga xat yozmoqdalar. Haqiqatan bu gap to'g'ri. Ramazon oyi boshlanganda boshlanishida kunlar uzunga o'xshaydi, biroq o'ta boshlaganda hech sezilmay qoladi. Bugun Ramazon oyining oxirgi jumasi, bundan keyin 4
ayrim joylarda 5 ro'za qolgan. भी गए Bu 4-5 kun ichida har birimiz हकीकत agar Ramazon oyida kamchiliklar qolgan bo'lsa, bu kunlarda ularga barham berishga harakat qilishimiz kerak. जब दिन गुजरना शुरू होते हैं Alloh taoladan duo qilinglarki, आज Alloh taolo bizning kamchiliklarimizni berkitib, bizga rahim qilsin बात जगहों पर va bizni Ramazon oyining barakalaridan mahrum qoldirmasin. इन 4-5 दिनों में भी Bugun men aytganimdek Ramazonning oxirgi jumasidir. Umumiy atamada bu Jummatul Vida deb ataladi. रमजान से या रमजान Oddiy musulmonlar bu jumani Ramazon oyining oxirgi jumasi deb tushunib, अल्लाह ताला से दुआ bu juma kuni barcha duolar mustajob bo'ladi va bu jumani o'qiganda yil mobaynida barcha qazo bo'lgan namoz va juma namozlari haqqi ham ado etilib qoladi deb आज जैसा कि मैंने कहा tasavvur qilishadi. कि रमजान का आखिरी जुमा है Biroq bir haqiqiy mo'min kishining tasavvuri bunday emas. Bu juda ham noto'g'ri o'y fikr. Bir ahmadiy va haqiqiy mo'min nazdida bunday narsalar va o'y fikrlar din bilan masxara qilishdir. और ये तसव्वुर रखते हुए Alloh taolaning bizga juda katta mehribonligi shuki, और इस जुमे की अदायगी से u bizga Alloh taolo tomonidan yuborilgan kishini और hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy qulini की दावा जाता qabul qilishga kuch-quvvat ato etdi. है लेकिन एक U zot bizni noto'g'ri o'y fikrlardan saqlab, ये एक इंतहाई गलत bizga haqiqiy rahnamolik qilib, कहमदी islomning haqiqiy ta'limotidan xabardor qilgan और ऐसी सोचें hamda Alloh taolaning yaqinlik इस्तेहजा करने yo'llarini ko'rsatdi. Bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalomning davrasida u zotga shunday savol berildi. कि हमें Odamlar Jummatul Vida kuni 4 rakat namoz o'qib, uni qazoi umri deb nom qo'yishadi. और उसके फरिश्तादे और Va ularning bundan maqsadi shu bo'ladiki, oldin qazo bo'lgan namozlar haqqi ado etilsin. जिन्होंने Bunga biror bir dalil isbot bormi? Buning haqiqati nima? Bu joizmi? और इस्लाम की Hazrat Masih Maud alayhissalom javoban dedilar, bu bir behuda ish. अल्लाह ताला के कुर्ब के Agar biron bir kishi yil sayin namozlarni qazoi umri kuni o'qib olaman deb o'qimasa, u gunohkordir. रिवाज है कि जुमा Agar biron bir kishi xijolat bo'lib रकत नमाज tavba qilsa hamda kelgusida namozni tark etmayman degan niyat bilan o'qisa, होता है unda hech ziyoni yo'q. नमाजें जो अदा नहीं की U zot alayhissalom dedilar, biz shu masalada Hazrat Ali radhiyallohu anhuning javobini qaytaramiz. क्या ये जायज है Hazrat Masih Maud alayhissalom bayon etgan Hazrat Ali radhiyallohu anhuning javob voqeasi quyidagicha. Bir kuni bir kishi bemahal namoz o'qiyotgan edi. Birov buni ko'rib Hazrat Ali radhiyallohu anhuga, नमाज तर्क करता है siz zamon xalifasisiz. वाले दिन अदा कर Buni nega man etmaysiz? वो गुनाहगार है U bemahal namoz o'qimoqda deb murojaat qildi. तौबा कर Hazrat Ali radhiyallohu anhu dedi, पड़ता है men araaytallazi yanha abdan iza salla degan oyat menga to'g'ri kelmasin deb qo'rqaman dedi. हम तो इस मामले Ya'ni bir bandani namoz o'qiganda to'sayotgan kimsani ko'rdingmi? जवाब का वाक़या यूं है Hazrat Masih Maud alayhissalom bu haqda deydilar, एक शख्स agar u kishi xijolat bo'lib नमाज पढ़ रहा qilgan xatolarini o'chirish uchun namoz o'qisa, o'qiversin. कि आप खलीफा वक्त हैं U 4 rakat o'qib duo qilmoqda-ku, axir
नमाज पढ़ रहा है Ha, unda jasussizlik albatta bor. कि मैं डरता हूँ Niyatlarning ahvolini Alloh taolo yaxshiroq biladi. Shu sababli Hazrat Ali radhiyallohu anhu ham ehtiyot qilgan va Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilganidek Araytallazi yanha abdan iza salla या उस पर degan oyatni ko'z oldiga qo'yib बंदे को जब uni man etmadilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham bu narsani e'tiborga olib तो इस्लाम fatvo berganlar. के बाद फरमाते हैं Ammo bu bilan birgalikda shuni ham oydinlashtirib qo'ydilarki, कि मुआफ़ात कर bu dangasalikdir. पढ़ने दो Agar u kishining niyati आखिर दुआ men bugun 4 rakat o'qib tavba qilaman, इसमें बस kelgusi namozlarni o'qiyman va ularni hech qoldirmayman deb o'qsa, unda mayli, hech ziyoni yo'q. अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी एहतियात की Agar niyati bunday bo'lmasa, बात को unda u kishi gunohkor hisoblanadi. अल्लाह ने कुरान शरीफ में फरमाया है कि अला Demak, Ahmadiyya jamoatida qazoi umri degan tushuncha yo'q. इसको बात को Biz zamon imomini shu shart bilan qabul qilganmizki, biz उसको नहीं रोका bidatlardan saqlanamiz. वसीम अलैहिस्सलाम ने भी इसी Dinni dunyodan ustun qo'yishga ahd qilganimizda namoz va juma namozini qandoq qoldirishimiz mumkin? दिया कि Bizda Jummatul Vido degan tasavvur yo'q. और अगर Bizda bu haqda bir boshqacha tasavvur bor और इस va bir haqiqiy Ahmadiyning shunday tasavvuri bo'lishi kerak. बड़ी कि आज मैं 4 रकअतें पढ़ रहा हूँ और आज के बाद मेरी U bo'lsa, biz mahzun bo'lib bu juma bilan xayrlashmoqdamiz. अगर इस्लाह की नीयत नहीं है Biz bu duo va o'y bilan jumani emas, aksincha bu barakali oy bilan तो क़ज़ाए उम्र xayrlashmoqdamiz. Juma bizning ko'p sonda to'planishimiz sababchisidir शर्त के साथ va bu Ramazon oyining oxirgi jumasidir. Shuning uchun biz barchamiz दीन को दुनिया yig'ilib कदम रखेंगे Alloh taoladan duoqilamizki, और जब दीन को Alloh taolo yana bizga अहद है biz Ramazonda o'tkazgan kun va jumalarni va Ramazonda hosil qilgan barakalarga qoyim bo'lib, ये o'zimizning barcha salohiyat va iste'dodlarimiz bilan तो बिल्कुल kelgusi Ramazonni kutib olaylik. और Demak, ana shunday o'y fikrimiz bo'lish kerak. यही तसव्वुर होना चाहिए Biron bir suyukli kishi bilan siz endi ketyapsiz. इस जुमे Biz sizni unutib yuboramiz hamda sizning के साथ कर रहे xotiralaringiz bilan hech qanday aloqamiz yo'q deb xayrlashilmaydi. Doimiy qoldirib ketiladigan suyukli kishilarning xotiralarini inson hech qachon unutmaydi. हैं और जुमा क्योंकि हमारे Ularni xotirlash uchun होने का ularning yaxshi ishlarini davom ettirishga harakat qilinadi ईमान का आखिरी जुमा है yoki ularning nomidan yaxshi ishlarni davom ettiradi. अल्लाह ताला से Mo'min kishi ular uchun duo ham qiladi. फिर हमें तौफीक Vaqtinchalik xayrlashadigan kishilar o'zlarining ishlari bilan bir shahardan ikkinchi shahar हासिल की हैं yoki bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga ko'chib ketadiganlar, तर सलाहियतों और इस्तेदाद ularni inson hech ham unutmaydi va bugungi qulayliklardan foydalanib ये होनी चाहिए telefon yoki xabarlashish yoki Skype orqali किसी suyuklilarning ovozini va ularning yurish turishini ham kuzatishga harakat qilinadi. तुम हमारे से रुखसत हो रहे हो इसलिए अब हम तुम्हें Demak, biron bir suyukli kishi bilan sizning xotiralaringiz qalblarimizdan o'chib ketadi. अपने प्यारे Biz sizni unutib yuboramiz. छोड़कर जाते हैं Siz ikkinchi bor uchrashganingizda haqlaringiz ado qilinadimi yoki yo'qmi? उनकी यादों को जारी रखने के लिए Yoki siz bilan oldingidek muomala qilinadimi yoki yo'qmi deb
vidolashilmaydi. Dunyoviy aloqalarda shunday bo'lganini hech ko'rdingizmi? और जो हाजिर रुखसत Agar biron bir kishi shunday qilsa, barcha kishilar uni jinni deb aytishadi. एक शहर से Biroq gap shundaki, u zot bizni parvarish qilguvchi, bizga bor yo'qni ato etuvchi, भी नहीं बुलाता Rahmon va Rahim zot. के हुए हम देखते हैं Menga to'liq iymon keltiringlar deb aytuvchi, ये कई मैसेजेस के men bilan bo'lgan sevgi, muhabbat aloqalaringizni uzmanglar deb aytguvchi, इसके जरिए कोशिश होती है कि mening hukmlarimga amal qilinglar. और उनकी हर Sababi men barcha muhabbat बस qilguvchilardan ko'proq sizlarga muhabbat qiluvchiman कि अब साल 2 साल va muhabbat qilinishga ham haqliroqman deb aytuvchi va mening xotiralarimni ham xotirlab turinglar deb aytuvchi eng suyuqli zot bo'lgan olimlar parvardigoriga, लोगे ay Alloh, senga rahmat. कि तुम्हारे हक अदा करने हैं ये Sen o'z xotiralaring, सलूक रखना ibodatlaring hamda ro'zalarning sanoqli kunlaridan bizni o'tkazding. Endi biz qutuldik. कभी कैसा कर Qaysi Rabb va qaysi Alloh? Endi bu juma kuni sen bilan xayrlashamiz va bu xayrlashish bilan to'liq bir yil seni unutib yuboramiz. Bir yildan keyin yana Ramazon oyi kelganda agar barhayot va sog'lom bo'lsak, qo'limizdan kelgancha solih amallar orqali जो रहमान seni xotirlashga harakat qilamiz. ये कहता है Agar to'liq Ramazon oyida ham hech qanday ibodat va solih amalni qila olmagan bo'lsak, unda Ramazonning oxirgi juma kuni to'planib haqqingni ado etib qo'yamiz. कि मेरी बातें मानो कि सब Sening से बढ़कर parvarashing प्यार करने वाला hamda mehribonliging प्यार किए badalini ado etib qo'yamiz. Agar biron bir kishi shunday o'y fikrda bo'lsa, odamlar uni albatta jinni deb atashadi. Biroq odamlar shunday o'y fikrda bo'ladilar, और अपनी इबादतों odamlar bu narsalarni tildan izhor etmaydi, से balki ularning amallari bunga guvohlik berib turadi. Bu jumada ishtirok etgan kishilar sonini keyingi jumalardagi son bilan कौन सा solishtiradigan bo'lsak, ma'lum bo'lib qoladi. अलविदा कहते Agar bu narsa haqiqatan ham shunday bo'lsa, हैं तौर पर एक साल unda jaholat hamda dinning zarracha bilimi ham yo'q va Alloh taolaga ozgina ham iymoni yo'q deb aytamiz. तुझे याद करने Demak, bir mo'min kishining o'y fikrlari bunday bo'la olmaydi. और सेहत Mo'min kishi shunday gaplardan juda ham yuqori bo'ladi. अदा करने की कोशिश करेंगे Mo'min kishi Alloh taolo aytib bergan yaxshiliklarni davom ettirib turadi. U Alloh taolaga shukrchilik hissiyoti bilan to'lgan bo'ladi. रमजान के आखिरी U Ramazonni Alloh taolaning roziligiga erishish uchun o'tkazadi. जमा U Alloh taolaning ahkomlariga amal qilib, juda ham mahzun bo'lib, और तेरे Ramazon bilan xayrlashadi. U shu o'y fikr bilan xayrlashadiki, और ये इजहार biz bu kunlarning xotiralarini qalblarda toza saqlaymiz. लेकिन Biz Ramazonda o'rgangan yaxshi narsalarni जुबान से takrorlab turamiz. लेकिन अमली इजहार हो जाता है Ramazonda ibodatlarga e'tiborlarimiz qaratilgan. की हाजिरी आइंदा Biz buni doimo barhayot tutamiz va hech qachon अगर ये चीज है qadamlarimiz sening yaqinligingga erishishdan to'xtamaydi. इतना सा भी इल्म Biz sening muhabbatingning ajoyib manzaralarini ko'rdik. इतना ईमान भी ना होना कहीं Biz sening oldinga piyoda borishga harakat qilganimizda sen o'z va'dangga muvofiq bizga yugurib kelasan. इन बातों Demak, biz o'z dunyoviy aloqalarimiz xotiralarini eslab tursak जारी रखते va eng ko'p sevguvchining xotiralarini va mehribonliklarini unutib yuborsak, bu qanday bo'lishi mumkin? तो अल्लाह ताला की Alloh taolaning
mehribonlik qilish uslublari ham naqadar ajoyib. चलते हुए Uning qancha ulkan mehribonligidirki, u bu xayrlashishdan keyin xotirlashni yodda saqlash uchun yoki ularni unutishdan saqlash uchun bu chiroyli xotiralarni takrorlab turish uchun 7 kundan keyin biz Jummatul Veda kuni o'tadigan tadbirni uyushtirdi. Shubhasiz bir yilni Ramazonni kutib turish uchun qo'ydi. Biroq u o'zining muhabbat izhoridan hamda mukofotlar bilan mukofotlashdan mahrum qoldirgan emas. रुकेंगे नहीं। Har 7 kuni Jummani belgilab bizni Jummatul Veda kuni topiladigan barakalarni ovlovchi qilib qo'ydi. चलकर तेरे पास जाने की कोशिश करते हैं, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam दौड़ कर Jumma kuni haqida shunday dedilar: बस Bu kunda shunday fursat borki, musulmon banda namoz o'qish uchun को तो दादा shu vaqtda duch keladi जो सबसे ज्यादा va Allohdan nimani so'rasa, उसकी istaganini shubhasiz beradi. याद को बुला दें और उसके साथ Biroq bu fursatning juda qisqaligini qullari bilan ishora qilib ko'rsatdilar. Bu fursat boshqa oddiy jumalarda bo'lgani kabi Ramazonning oxirgi jumasida ham bir xildir. के लिए Demak, biz bugun Alloh taolaning yaqinligi fursatlaridan दिवाली करने के लिए ayrilmayapmiz. Aksincha, bu fursat yana 7 kundan keyin bizga qaytadan nasib etiladi. जिसमें से Agar biror kishi bu solih amal va fursatlar bilan xayrlashayotgan bo'lsa, u mo'min emas. इंतजार के लिए तो बेशक रख Mo'min kishi solih amallar bilan hech qachon xayrlashmaydi. और Mo'min kishi Alloh taoladan hech qachon uzoqlashmaydi. नवाजने से महरूम Aksincha, u solih amallarni eslab turishga harakat qiladi. सातवें दिन Qanday qilib bo'lsa ham Alloh taolaga yaqinlikka erishish yo'llarini izlay deb harakat qiladi. जो जुमतुल विदा के दिन मिलनी थी, Alloh taolaning yaqinligiga erishish yo'llari ham cheklangan emas. हमने Har bir yaxshi amal Alloh taolaga yetkazadi. Shuning uchun mo'min kishi faqat juma bilan cheklanmay, दुआ मांगे, boshqa yo'llarni ham izlab turadi. लेकिन ये घड़ी Ya'ni u faqat juma kelib Alloh taolo bilan uchrashishga fursat topiladi deb kutib o'tirmaydi. Aksincha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga Alloh taolo bilan tez-tez uchrashish va uning roziligini hosil qilish yo'llarini tushuntirib shunday deydilar: 5 mahal namoz hamda juma namozi keyingi jumagacha va Ramazon keyingi Ramazongacha. Agar inson katta gunohlardan saqlanib tursa, अगर कोई shu vaqt mobaynida bo'ladigan gunohlarga विदा कर रहा है kaforat bo'lib qoladi. वो मोमिन नहीं है। Demak, Alloh taolo yaqinlikni hosil qilish uchun 5 mahal aloqani o'rnatib qo'ydi. Har kuni bu namozlar orqali Alloh taolo bilan aloqa o'rnatib turinglar. Unda sizlar Alloh taolaning mag'firati hamda rahmiga sazovor bo'lasizlar. सम्मान करूं Bunga shart shuki, kishi qaysirlik qilib katta gunohlar qilmasin. Har bir jummaga ishtirok etib, के duolarning mustajab bo'lish imkoniyatidan foydalaninglar. Unda sizlar yomonliklardan saqlanguvchi va solih amallar bo'yicha rivoyalanguvchi bo'lib qolasizlar. कोशिश करता है, Ramazon oyida foyda qilingan o'zgartirishlarni agar yil sayin davom ettirib gunohlardan saqlansangiz, unda faqat Ramazon oyida emas, aksincha sizlar to'liq yil mobaynida Alloh taolaning rahmat hamda mag'firatiga haqli bo'lib qolasizlar अगले जुमे तक va alovdan najot topasizlar. Demak, bugun har bir kishi bu Ramazon oyi bizning e'tiborlarimizni namozlarni muhofaza qilishga hamda juma namozini ado qilishga qaratuvchi bo'lib qolsin va biz
Ramazon oyida qilgan yaxshi amallarni keyingi Ramazongacha yetkazishga अल्लाह ताला की jon jahdimiz bilan harakat qilamiz deb ahd qilsin. बशर्ते के Demak, Ramazon oyida ibodatlar hamda solih amallarga bo'lgan e'tiborlarimizni doimiy bo'lishiga ahd और उस घड़ी qilishimiz kerak. जो कबूलियत दुआ की घड़ी है Toki kelgusi Ramazonga tayyorgarlik hamda और नेकियों पर kutub olishga muntazam takrorlash hamda tarbiya bo'lib tursin. तरजीहों को Biz kelgusi Ramazonga kelganda गुनाहों में bir bosqichni o'tagan bo'lsak कई महीना नहीं va shu yerdan kelgusi Ramazondan muvaffaq bo'lib chiqishga yangi maqsadlarni belgilab olsak, toki biz yaxshi amallar bo'yicha olg'a qadam tashlaguncha va Alloh taolaga yanada yaqinroq bo'lib, uning zoti haqida ko'proq idrokka ega bo'laylik. ये रमजान हमारी Bizdan ko'pchiligimiz hali Alloh taolaning yaqinligi bosqichlarini o'tashlari kerak. हमारे जुमों की अदायगी की तरफ Biz barcha bosqichlarni o'tadik deb ayta olmaymiz. Agar biz ushbu bosqichlarni o'tash uchun faqat Ramazonni kutib tursak, unda yoshimiz o'tib ketadi va biz maqsadlarga erishmaymiz. Aksincha, amalsizlikning bir yili bizni birinchi kundagi bosqichga olib kelib turg'izib qo'yadi. करने का हमने अहद करना है Men Ramazon oyida o'qigan xutbalarimda और इस taqvo, duo hamda Alloh taolaning ahkomlariga amal qilishga buyurilgan mazmunlar bor edi. अगले रमजान में दाखिल हों तो एक मंजिल तय कर चुके Bu buyruqlardan eng muhimi ibodat edi. कामयाब Bu bizning hayotimizning maqsad muddaosidir. टारगेट पर करें Shuningdek, bir-birining haq-huquqlariga बढ़ते चले जाएं e'tibor berish va a'lo axloqlarni izhor etish mazmunlari bor edi. Har bir xutbadan keyin odamlar मजीद bizga eslatma bo'ldi. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomning iqtiboslari orqali bu mavzularni yaxshiroq tushunishga kuch-quvvat topdik deb yozishadi. जिन्होंने Biroq bu mazmunlarni बहुत सी मंजिलें o'z hayotimizga tatbiq qilgandagina ularning foydasi bo'ladi. हम नहीं कह सकते कि हमने सारी मंजिलें तय कर ली Men har bir jummaning o'zgacha ahamiyati bor deb hadislar orqali aytib berganman. तो फिर तो उम्रें गुजर जाएंगी Juma namozining ahamiyati nafaqat Ramazon jummalari bilan टारगेट va nafaqat Jummatul Vido bilan bog'liq, balki Ramazon oyining ahamiyati का juma namozlarini muntazam ravishda o'qishga hamda 5 mahal namozni ado etishga इस रमजान में bizning e'tiborimiz bo'lgandagina bo'ladi. दुआ Bu Ramazon bizga अहकामात पर अमल shu narsani xabar berish uchun keldiki, bizda namoz, yaxshi amallar hamda jumalarni ado qilishga ijtimoiy shaklda paydo bo'lgan qiziqish va fahamni yo'qotmaslik kerak. Hamda keyingi Ramazon oyigacha buni saqlab turish kerak. हर खुतबे के Men tilovat qilgan oyatlarda ham Alloh taolo uning ahamiyatini aytib bergan. और Uning tarjimasi quyidagicha: हमें Ey iymon keltirganlar, की तौफीक भी मिली juma kunining bir qismida namoz uchun chaqirilganingizda Allohning zikri tomon shoshilinglar va tijoratni tark etib yuboringlar. जैसा कि Agar bilsangizlar, मैंने बताया bu sizlar uchun yaxshiroqdir. नियत है Bas namoz ado etilib bo'lgach, ना रमजान के जो yerda tarqalib ketinglar ना ही va Allohning fazlu karamini izlanglar बल्कि va Allohni ko'p yod etinglar, इससे toki najot topingiz. Va ular birorta tijorat इसमें है yoki ko'ngil xushlikni
ko'rganlarida unga uchib ketadilar की तरफ हमारी va seni turgan holingda yolg'iz qoldirib ketadilar. भी हमारी Ayt, सोच और है। Allah huzuridagi bor narsalar मैं ये बताने आया है ko'ngil xushlik va tijoratdan afzalroqdir जो नमाज va Allah rizq ato etuvchilarning eng yaxshisidir. शऊर पैदा हुआ है तुम्हें Demak, bu yerda juma namoziga ishtirok etishga o'zgacha e'tibor qaratilgan. Jumaning azonini eshitganingizda yoki har bir kishida soatlar bor vaqtini bilganingizda barcha ishlar va savdo sotiqlaringizni yopib juma namoziga boringlar. Juma xutbasi ham namozning qismidir. लोगों जो ईमान लाए हो Shuning uchun namozgacha yetib boramiz hamda namozda qo'shilib qolamiz deb yalqovlik ko'rsatmanglar. और तजारत Aksincha xutbadan oldin yetib borishga harakat qilinglar. इल्म रखते हैं Men shu o'rinda buni ham aytib o'tayki, Alloh taolo shu davrda bizga imtiye tarzida ne'mat ato etgan. Yevropa va Afrikaning ba'zi mamlakatlarida juma namozining vaqti bir xil. करो ताकि तुम Vaqtning bir xilligi sababli vaqt xalifasining xutbasini eshitishlari lozim. की भी आखिरी आयत है Bu Alloh taolaning bizga bo'lgan mehribonligidirki, shu qulaylik orqali u jamoatning सिर्फ दौड़ पड़ेंगे birligiga yana bir vositani muhayyo qildi. तो कह दे Qaysi mamlakatlarda vaqt farq qilsa, लावे और तजारत u yerdagi ahmadiylar ham eshitishlari kerak. वालों में Agar to'g'ridan to'g'ri bo'lmasa ham unda takrorni eshitib olsinlar. खास तौर पर Shuningdek, da'vatchilar ushbu xutbadan batafsil iqtiboslarni olib, shu kuni yoki keyingi kuni yoki keyingi hafta bu xutbani aytib berishlari kerak. मुकर्रर होता है Biz yana g'arb tomoniga borsak, u yerda hozirgi xutbani ertalab eshitib oladilar. कारोबार बंद करो Ular o'sha kuni ham eshitirishlari mumkin. Sharq tomonda kun o'tib ketgan. U yerda oqshom bo'lmoqda. Ular keyingi hafta eshitira oladilar. Bu jamoatda birlikni paydo qilishda katta vositadir. पहुंचने की कोशिश Ayniqsa Hazrat Masih Maud alayhissalom davrining juma bilan o'zgacha munosabati bor. इस जमाने में Alloh taolo bu kashfiyotlar orqali vaqt xalifasining xutbasini ham uning bir qismiga aylantirib yubordi. बड़ा अहम जिक्र है कि एमटीए की सूरत So'ngra ikkinchi oyatda Alloh taolo bu narsani oydinlashtirib qo'ydiki, ishlaringiz bo'lsa, sizlar uni jummadan oldin yoki keyin bajarib olinglar. Aynan juma vaqtida bu ishlarni qilmay jummaga borsangiz, o'z dunyoviy ishlaringizda ham Alloh taolaning fazl marhamatlari va barakalariga varis bo'lasizlar. जमात की Demak, bizning ishlarimiz to'xtab qoladi deb jumaga bormaslik noto'g'ri hamda o'ziga ziyon keltiruvchidir. Biron bir ishni unumli hamda barakali qilish bu Alloh taolaning ishidir. तफसीली इक़्तिबास Shuning uchun esda tutinglar. Alloh taolaga itoat qilmasangiz, unda ishlaringiz barakali bo'lmaydi. बात देते हैं उनको Agar ahkomlarga amal qilsangizlar, unda ishlar barakali bo'ladi deb marhamat qiladi. Yana Alloh taolo deydi, sizlarning tijoratlaringiz, dunyoviy ishlaringiz va ko'ngil xushlik sizlarni juma o'qishdan to'xtatuvchi bo'lmasin. भी सुना सकते हैं Bu narsalarni ayniqsa biz shu zamonda kuzatmoqdamiz. वहाँ शाम हो रही है या वक्त आगे चला गया है Men aytib o'tganimdek, bu davrga Hazrat Masih Maud alayhissalom davriga o'zgacha munosabat berilgan. Shuning uchun shunday deb o'zgacha ko'rsatma berilgan. Sizlarning tijoratlaringiz endi mahalliy emas. Oldin tijoratlar mahalliy bo'lar edi. Karvonlar borib narsalarni olib kelar edi va bir shahar bilan cheklanar edi. Endi tijoratlar mahalliy emas, aksincha xalqaro bo'lib,
sizlarni ko'proq band qilib qo'yadi. बाद में कर सकते Xuddi shunday ko'ngil xushlik hamda dunyoviy qiziqishlaringiz ham bor. ना करके जब Ular xalqaro bo'lganligi uchun vaqtning had hududini e'tiborga olmaydi. अल्लाह ताला के फजल Shunday vaziyatda bir mo'min kishi बस jumaga e'tibor berishi kerak. शामिल ना होना Zero bir mo'min kishining maqsad muddaosi Alloh taolaning roziligiga erishishdir. Bir mo'min kishining maqsad muddaosi ana shu bo'lishi kerak. लगाना और उसमें बरकत डालना Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalari u zot sallallohu alayhi vasallamning ilohiy kuchi orqali to'liq poklangan edilar. Ular Alloh taolaning roziligini eng yuqori qo'ygan edilar. और अगर Shuning uchun ular to'g'risida tijorat, ko'ngil xushlik फिर sababli jumani tark etgan bo'lsa kerak deb tasavvur ham qilib bo'lmaydi. और खेल कूद Yana mahalliy sharoitlarga qarab tijorat hamda ko'ngil xushlik vaqtlarini juma vaqtlari bo'yicha moslashtirsa bo'lar edi. Bunda albatta bizning davrimiz ahvoli chizilgan. खास तौर पर यह हिदायत है Dinga qaraganda dunyo ustun qo'yiladigan Masih Maud alayhissalom davrining ठीक है काफले जाते थे xaritasi chizilgan. Ya'ni u davrda odamlar 24 soat tijorat hamda ko'ngil xushlik bilan band bo'ladilar. अक़वामी होने की वजह से Dunyoning musofalari qisqartiriladi. इतना तुम्हारे खेल हैं Axborot vositalari orqali uyda o'tirib ham होने की वजह से har bir joyda ko'ngil xushlik narsalari topilib turadi. Alloh taolo deydi, तुमने shunday vaziyatda agar siz qiziqishlaringizni to'g'ri yo'lga yo'naltirsangiz, समय की अहमियत का unda Alloh taolaning fazl marhamatlariga ega bo'lasizlar. Albatta Alloh taolada mavjud narsalar bu tijorat va ko'ngil xushlikdan ko'proqdir. Hamda Alloh taolo har qanday rizqni ato etuvchidir. Har qanday rizq वसल्लम के साहब u tomonidan keladi. U razzoqdir. Demak, agar sizlar unga bo'ysunib o'z jummalaringizni muhofaza qilsangizlar, dunyoviy rizqda ham sizlarga baraka ato etiladi. तो तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि वो कारोबार Demak, biz jummaning muhimligini o'z oldimizga qo'yishimiz kerak. मुकामी तौर पर Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga ishonguvchilarga jummalarni o'qishni faqat Ramazon va Jummatul Vido bilan cheklab qo'yish hech ham to'g'ri kelmaydi. मसीह मौद के ज़माने का ही नक्शा है जब Jummaning muhimligini oydinlashtirish uchun yana bir necha hadislarni taqdim etaman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jummaning ahamiyati va uning barakalarini zikr qilib, दुनिया के फासले का shunday dedilar: मीडिया के जरिए Juma kuni masjid eshiklarining har birining ustida farishtalar o'tirib olishib, odamlarni darajalariga qarab, avval kelganlarni berin-ketin yozib turishadi. Qachon imom minbarga o'tirsa, sahifalarini o'rashib olishadi. अल्लाह ताला के फजलों के हासिल करने वाले Demak, o'zlarining dunyoviy ishlari natijasida kechroq keladiganlar ushbu ro'yxatda oxirida yoziladi va oxirida yozilganlarga savob ham oz bo'ladi. रिस्क की ताकत Ayrim hadislarda bu savob shunday zikr qilinib uchraydi. Eng oxirida kelgan kishiga tovuq tuxumi qurbonligiga teng savob beriladi va eng birinchi kelgan kishiga tuya qurbonligiga teng savob beriladi. तो Demak, bu misollar shuning uchun aytib berilganki, sizlar biz masjidga kelib o'tirib oldik va juma xutbasini kutib o'tirdik. Vaqt zoya bo'ldi deb hech o'ylamanglar. Aks holda ertaroq kelgan kishi ko'proq savobga ega bo'lib, keyinroq keladigan kishilardan ajralib turadi. रमज़ान तक Ertaroq keladigan kishilar masjidda o'tirib Alloh taolani zikr qilib turgan bo'ladilar. अहमियत को Shubhasiz bu narsa Alloh taolaning yaqinligini ato etuvchi narsadir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि
buning ahamiyatini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar. Odamlar qiyomat kuni Alloh taolo huzurida jumaga kelgan tartib bo'yicha o'tirishadi. Ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi, keyin to'rtinchi rivoyat qilguvchi deydi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'rtinchi kelgan ham Alloh taolo huzurida o'tirish jihatidan uzoq emas dedilar. Yana bir joyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jumaga hozir bo'lib imomga yaqin o'tiringlar. Chunki kishi imomdan uzoqlashaversa jannatga kirgan taqdirda ham Allah uni jannatda orqada qoldiradi dedilar. Demak, bu barcha hadislar u juma Ramazon oyidagimi yoki Ramazon oyining oxirgi jumasimi yoki oddiy kunlardagi jumami? Bundan qat'iy nazar juma namozining muhimligini bildirmoqda. Jannatdan orqada qolishning ma'nosi shuki, inson o'zining yalqovligi hamda jumaga ahamiyat bermasligi sababli o'zining yaxshiliklariga qaramay o'zini jannatdan mahrum qoldiradi yoki o'zini Alloh taoladan uzoqlashtirib oladi. Juma namozining muhimligini anglamay uni qoldira boshlaydi. Bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb ogohlantirganlar: kim pisand qilmay 3 jumani tark etsa, Alloh taolo uning qalbiga muhr bosib qo'yadi. Demak, juma namoziga ishtirok etishni unchalik e'tiborga olmaydigan kishilarga qattiq ogohlantirish bor. Qalbga muhr bosilishning ma'nosi shuki, ularga undan keyin yaxshi amallarga kuch-quvvat ato etilmaydi hamda ular Alloh taolaning muhabbatini ham hosil qiluvchi bo'lmaydilar. Demak, bu hadislardan har bir juma namozining muhimligi oydinlashmoqda. Biz jumaga harakat qilib turib ishtirok etishimiz kerak. Ayrim kishilar majbur bo'ladilar. Ular bundan mustasno bo'ladilar. Ba'zilarga Alloh taolo o'zi ruxsat bergan. Sababi Alloh taolo zolim emas. Jummadan mustasno kishilar to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: qul, ayol kishi va bemor bular juma namozidan mustasnodirlar. Ular jumaga ishtirok etishlari shart emas. Ayrim ayollar xat yozib mendan so'raydilar yoki shikoyat qiladilar. Ma'muriyat bizga shovqin suron bo'ladi. Shuning uchun bolali ayollar jumaga kelmasinlar deydi. Endi bu narsa ham shu yerda oydinlashadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ayollar va bolalarni mustasno qilganlar. Shuning uchun eng yaxshisi shuki, qayerda bolalarni alohida o'tirg'izishga joy bo'lmasa, u yerga bolali ayollar kelmasin. Ayollarga farz ham emas, biroq erkaklarga baribir vojib. Hazrat Masih Maud alayhissalomdan ham ayollarning juma o'qishi to'g'risidagi masala so'raldi. U zot alayhissalom dedilar: qaysi bir ish sunnat va hadisdan isbotlangan bo'lsa, unga biz qanaqa qo'shimcha qila olamiz? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarni istisno qilgan bo'lsalar, unda juma o'qish buyrug'i faqat erkaklar uchundir. Demak, juma namozi erkaklarga vojib. Agar birov kasal yoki boshqa majburlik bo'lmasa, unda juma namoziga ishtirok etish shart. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham juma namozining ahamiyati haqida aytganlar va shu ahamiyatni ko'zda tutib turib, u zot alayhissalom o'z davrlarida 1895-1896 yillarda hukumat oldiga Hindistonda jumani o'qish uchun 2 soatga ruxsat bo'lishi kerak deb harakatni boshlab musulmonlarga imzo qo'ydira boshladilar. Biroq u paytda Mavlaviy Muhammad Husayn sohib bir e'lonni chop etib,
bu yaxshi ish, biroq Mirzo sohibning qo'lidan amalga oshmasligi kerak. Biz o'zimiz bu ishni amalga oshiramiz, dedi. Hazrat Masih Maud alayhissalom dedilar, biz hech qanday xo'ja qursinlikka qiziqmaymiz. Mayli, o'zlari qilaversin. Shundan keyin u zot alayhissalom boshlagan harakatlarini to'xtatib qo'ydilar. So'ngra Mavlaviy Muhammad Husayn sohib yoki biror boshqa musulmon olim bu ishni olg'a surolmadi. इसकी तफसीर क्या कर सकते हैं? Shu sababdan bu ish to'xtab qoldi. औरतों को जब मुस्तस्ना कर दिया, Barabar bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalom Hind hokimi Lord Karzanga bir xotira maktubini yubordilar. U zot alayhissalom unda musulmonlarning haq-huquqlarini ado etishi uchun minnatdorchilik bildirgan edilar. Hamda Lahor shahridagi podshohlik masjidini musulmonlarga qaytarish hamda poyezd vokzali idorasining qo'lida bo'lgan yana bir masjidni ulardan asrab musulmonlarga ने जुमे की qaytirgani uchun ham minnatdorchilik bildirdilar. U zot alayhissalom bu xotira haqida yana shunday deb yozdilar: पेश नजर आपने musulmonlarning hali amalga oshmagan yana bir xohish istagi bor. Ular qaysi qullar orqali bu masjid qaytarib berilgan bo'lsa, o'sha qullardan bu xohish istak ham amalga oshsin deb umid qilishadi. मोहम्मद हुसैन साहब ने Ularning istak xohishi shuki, Juma azimushon islomiy bayram kunlaridan biri va Qur'oni Karim ham bu kunni ta'til kuni deb aytgan. कि हमें तो कोई नाम Bu haqda Juma nomli maxsus sura Qur'onda mavjuddir. U surada musulmonlarga shunday deb buyurilgan: फिर नाम मौलवी मोहम्मद हुसैन sizlar Juma namozining azonini eshitganingizda har bir dunyoviy ishingizni to'xtatib masjidlarda to'planinglar va Juma namozini o'zining barcha shartlari bilan ado etinglar. Kimki shunday qilmasa, u qattiq gunohkor hisoblanadi. को जिक्र करके Hamda islomdan chiqib ketishi ehtimoldan xoli emas. Qur'oni Karimda Juma namozi hamda uning xutbasini eshitishga qanchalik urg'u berilgan bo'lsa, shu qadar hayit namoziga urg'u berilmagan. Shuning uchun islomning boshlanishidan beri musulmonlarda Juma kuni ta'til bo'ladi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: bu mamlakatda 3 ta qavm, Hindu, Nasroniy hamda musulmonlar yashaydi. वो तमन्ना Hukumat Hindu hamda Nasroniylarga ularning diniy rasm rusumlari uchun yakshanba kunini ajratib bergan. U kuni umuman ta'til bo'ladi. Biroq 3-guruh, ya'ni musulmonlar o'z bayram kuni, ya'ni Jumadan mahrumdirlar. जिसका नाम Yana u zot alayhissalom dedilar: हुक्म है bu hukumat musulmonlarga ko'p mehribonliklar qilgan. तो तुम दुनिया Agar Juma kundagi ta'til mehribonligini ham qilib qo'ysa, unda bu mehribonliklari oltin suvi bilan yozishga loyiq bo'ladi. करेगा, वो सख्त गुनाहगार है। U zot alayhissalomda musulmonlarni islomiy rasm rusumlarga amal qildirish hamda ibodatga e'tibor qaratish uchun shunday dard bor edi. U zot alayhissalom yana dedilar: agar hukumat bu muborak Juma kunini esdalik uchun ta'til qilib qo'ysa yoki bo'lmasa yarim kunga ta'til berib qo'ysa, unda men o'ylaymanki, musulmonlarni xursand qiladigan bundan boshqa narsa bo'lishi mumkin emas. Bugun nomigagina musulmon olimlar Hazrat Masih Maud alayhissalomga uni angliklar qo'ygan deb tuhmat qo'yishadi. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom Angliya hukumatiga murojaat qilib, musulmonlarning diniy haq-huquqlariga e'tiborlarini qaratganlar. Boshqa hech bir musulmon boshliqqa bu kuch-quvvat ato etilgani yo'q. इन इंसानों की फहरिस्त में Bu ish u zot alayhissalomning qullaridan amalga oshishi kerak edi. Zero bu davrda islomning ahamiyatini dunyoga oydinlashtirish
hamda haqiqiy ta'limotga amal qildirish ishini Alloh taolo u zot alayhissalomga topshirib qo'ygan edi. शहर की पाबंदियां करवाने के लिए और Demak, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga iymon keltiramiz deb iddao qiluvchilarning har bir amal va so'zidan islom ta'limotining haqiqati oshkor bo'lishi kerak. आम दिलों को Biz shu narsaga ahd qilishimiz kerakki, bu Ramazon oyi qaysi barakalarni olib kelgan bo'lsa va qaysi barakalarni qoldirib ketayotgan bo'lsa, ularni biz o'z hayotimizga tatbiq qilamiz inshaalloh. Biz islomning amaliy ko'rinishini faqat bir oy izhor etmay, bu davr imomiga qilgan ahdimizni doimiy ravishda amalga oshirib turishimiz kerak. दुनिया पर वाजे करना, Hozir men bu davr तालीम पर अमल करवाना Hazrat Masih Maud alayhissalomning davri edi. आपके स्पुर्द काम है। Uning juma kuni bilan o'zgacha bir munosabati bor hamda bizning mas'uliyatlarimiz qanaqa? Bunga e'tiborlaringizni qaratib, Hazrat Masih Maud alayhissalomning bir ikki iqtiboslarini taqdim etaman. याद करना चाहिए ये रमजान जिन बरकत को लेकर आया U zot alayhissalom bir joyda deydilar, Alloh taolo o'z ne'matini mukammal qilgan, dinning nomini islom deb qo'ygan. Bu ne'matga juma kuni ham kiradi. एक महीना के लिए U kuni ne'mat to'liqlandi. Bunda shu ishora bor ediki, so'ngra ne'mat liyuzhirahu ala dini kullihi, ya'ni bu dinni boshqa barcha dinlar ustidan g'alaba ato etadi shaklida mukammal bo'ladi. U ham bir azimushon juma bo'ladi va u juma keldi. Zero Alloh taolo u jumani Masih Maud alayhissalom bilan bog'lagan. इसकी तरफ तवज्जो दिलाते हुए Yana u zot alayhissalom e'tiborlarimizni qaratib deydilar, men rostini aytsam, bu juma Alloh taolaning baxtli kishilar uchun uyushtirgan bir tadbiridir. जिसका नाम इस Bundan foyda ko'radigan kishilar qutlug'dirlar. Men bilan aloqa o'rnatgan kishilar biz nimani topishimiz kerak edi, uni topib oldik deb hech ham mag'rurlanmasinlar. की सूरत में होगा वो भी Bu haqiqatga sizlar qattiq inkor etib va haqoratlab Alloh taolani xafa qilgan munkirlarga qaraganda saodatga yaqindirsizlar. Bu ham haqiqatki sizlar to'g'ri o'y fikrni yurgizib Alloh taolaning g'azabidan o'zlaringizni saqlashga harakat qildingizlar. Biroq to'g'risi shuki, sizlar Alloh taolo abadiy hayot uchun foyda qilgan chashmaga yaqin kelib qolgansizlar. Biroq hali suv ichmadingizlar. ये सच है Demak, Alloh taolaning fazlu marhamatidan kuch-quvvat so'ranglar, toki u sizlarni sug'orsin. दीन से खुदा को नाराज Zero Alloh taolasiz hech narsa bo'la olmaydi. काम लेकर Men aniq bilamanki, kimda kim bu chashmadan suv ichsa, u halok bo'lmaydi. Sababi suv hayot baxsh etib halokatdan saqlaydi hamda shayton hujumlaridan saqlaydi. Bu chashmadan sug'orilish uchun Alloh taolo ikkita haq-huquqni sizlarga qoyim qilgan. क्योंकि खुदा ताला की Ularni teklab to'liq ado etinglar. U haq-huquqlardan bittasi Alloh taolaning haqqi, ikkinchisi esa maxluqning haqqidir. से बचाता है और शैतान के हम Demak, biz bugun shunday ahd qilaylikki, biz o'z bayt ahdimizni amalga oshiruvchi bo'lamiz. Alloh taolo hamda uning maxluqining haq-huquqlarini bir mo'min kishidan qutilganidek hamda Alloh taolo buyurganidek va Hazrat Masih Maud alayhissalom izhor qilganidek ado qilishga sa'y harakat qilamiz. Ramazonning barakalarini doimo o'z hayotimizning bir bo'lagi qilib qo'yaylik. Inshaalloh Alloh taolo buning uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. तोक़ो की जाती है और जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया और जिसका इजहार हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। रमज़ान की बरक़ात को हम हमेशा
अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वद्'ऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।